taniqli sharhlovchi Davron aka Fayziyev. Chempion, lekin top yulduz emas. Bu yerda chempionlik jangi yo'q. Va hattoki da'vogarlar jangini ham topini qo'ymadi. Rusiyada dejurniy raqib top berishdi-da Islomga. Moykano, Dos Anjos, pound for pound yetakchisi bilan 5 raund deyarli teng-teng jang olib bordimi? Nega u boshladi bu gaplar? U oldin unaqa bola emas edi. Nega boshladi? Masvidal 5 raund o'tkazgan. Eng zo'ri Covington baribir. Men Masvidal yutishini xohlayman. Lekin shubha qilaman. Bilagidan da chakaga baquvat bo'lgan ikki jangchini to'qnashuvi deya. Oktagonda 5 raund birga jang olib bordik. Men o'sha narsani hurmatini qilishim kerak. Zubayra Tuxugovni mag'lubiyatga uchratgan Kelvin Carterni kamarlar soni jihatdan emas, sifati jihatdan Tyson Fury og'ir vazn toifasi qiroli. Men unda o'ylamagan bo'lardim. Boshida chiqqanda nokautchi bir vahima bilan chiqib kelgandi. Uning janglari zerikarli. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sportsus saytining YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun e'tiboringizga o'ziga xos dasturni havola etamiz, ya'ni UFC olamida ro'y berayotgan voqealiklarga bag'ishlangan fikr-mulohazalar, tahlillar, taxminlarni sizlar bilan o'rtoqlashib boramiz. Bugungi dasturimiz asosan UFC 272 turniriga bag'ishlanadi. Buning uchun studiyamizda o'ziga xos mehmon mavjud, taniqli sharhlovchi Davron aka Fayziyev. Davron aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum barchaga. Davron aka, UFC olamida dam olish kunlari ajoyib to'qnashuvlar bizni kutib turibdi. Umuman olganda bu turnirni kardi haqida qanday fikrdasiz? Kardi haqida juda ham yuqori fikrdaman. O'zi Dana White aqlli-ku. Misol uchun eng katta shov-shuvli janglar oldidan baribir sal o'rtacharoq janglarni qo'yadi-da. Kuydirib yubormaydi 2-3 ta chempionlik jangi. Ba'zida bo'ladi, misol uchun chempion, lekin top yulduz emas. Unga yana bitta chempionni qo'shib qo'yadi. Pay-per-view'da pul ishlash uchun. Bu yerda chempionlik jangi yo'q. Umuman markaziy jang ham chempionlik kamari uchun emas. Lekin bu ikkita yigitning top darajada ekanligi, muxlislar yaxshi ko'rishi, ularning ishtirokidagi janglarni hamma maza qilib ko'rishi hisobidan undan oldingi janglarni ham darajasini yuqori qilmadi. Bir tomondan, ikkinchi tomondan g'alati bo'lardi. Misol uchun tasavvur qilinglar, Masvidal Covington chempionlik jangi emas. Undan oldingi co-main event chempionlik jangi. G'alati bo'lib qolardi. Albatta. Qaysi vazn bo'lsa ham, eng yengil toifa bo'lsa ham, haliga bu toifaga e'tibor kam deyilsa ham, misol uchun o'sha Moreno yoki Davidson Figueredo jangi bulardan oldin o'tkazilsa ham g'alati bo'lib qolardi. Nega bu chempion e'tiroz bo'lardi-da baribir. Shuning uchun majbur edi da'vogarlar hamma joyda da'vogarlar jangini qo'yib chiqishga. Va hattoki da'vogarlar jangini ham topini qo'ymadi. To'g'ri, agar Fiziyev bo'lganda, Fiziyev porlayotgan yulduz, har bitta jangida bonus olyapti, chiroyli g'alabalarga erishib turibdi. Agar Fiziyev bo'lganda, Dos Anjos bilan, ya'ni yengil toifaning o'tmishi va yengil toifaning kelajagi. Zo'r terilgan edi, ikki tarafayil. Ajoyib qarama-qarshilik. Ha, Fiziyev ham haliga ijtimoiy tarmoqda aytdi-yu, kim UFC'nin en zor Rafael'ini aniqlaymiz deb hazil qildi-yu. Afsuski koronavirus bo'lib qoldi Rafael Fiziyev co-main event ishtirokchisi. Fiziyev uchun ham imkon, chunki u bonuslar olardi, yorqin jang qilardi, lekin co-main event bu katta narsa, ayniqsa raqamli turnirda, ayniqsa bunaqangi eventda, bunaqangi afisha ostida imkoniyatni boy berdi. To'g'ri, unga kompensatsiya beriladi, biroq ishlab topishi mumkin bo'lgan puliga nisbatan ancha kamroq pul topadi. Gap faqat pulda ham emas, uni mavqeyi uchun ijobiy ta'sir qilishi kerak edi. Endi Renato Moicano qanaqa desam bo'ladi, haligi qattiq o'rta me'yonalar bo'ladi-yu. Chaqilmasa yong'oq. Ha, urushsa urushib qo'yaveradi, lekin o'zini imkoniyat darajasidan yuqoriga sakromaydi. Shunaqa darajadagi jangchilar qator. Misol uchun, o'tgan hafta Islam Makhachev bilan Bobby Green jang qildi. Bobby Green shunaqa edi. To'g'ri.
Rusya'da dijurni rakip top berişti de İslam'a. Ve bunge hem dijurni rakip top berişti. Bobby Green lakin faoliyati mobaynida Zubayra Tuxugovni mag'lubiyatga uchratgan Kelvin Kattarni ana yomon jangchi emas demoqchiman. Hozir top emas de, 10 taliga kirmaydi. Maxachev uchun hozir 10 talidan pasi qiziq emas. O'zi uchun ham, mavqei uchun ham hech narsa bermaydi. Maykanoni aytibman. A Maykanomi? Tuxugovni o'sha Kattarni yutgan edi. Menimcha Los Angelesga munosib raqib. Ya munosib raqibligi aniq. Yorqin nom emas. Moykano, Dos Anjos qiziqish uyg'onmaydi. Nima deb o'ylaysiz, o'sha PRP million talikni zabt eta oladimi? Kimmi? Million talikni sotish PRP. Ha, PRP United. RDA anaqa qisqartma variantlarini adashtirib qo'yaman. Semperi ham qisqartmasi bor-ku? GSP. Shuning uchun to'liq aytavering. Adashib qolmasin. Xo'p, pay-per-view million tadan oshadimi? Menimcha oshadi. Dana White'ni ko'z yetmasa buni raqamli turnirda asosiy jang qilib qo'ymasdi. Masvidalning o'zi katta gap. Masvidal o'ziga uni yoniga hali Conor'dan keyingi Trish Tokkinchi qo'shilyapti, Colby Covington. Ularning hikoyasi bor. Va dahshat bunaqa to'g'ri oldin ham bo'lardi. Klubdoshlar jangi, tanishlar jangi, haligi ham yurtlar jangi, ham shaharlar, mahalladoshlar jangi bo'lardi. Lekin eng yaqin do'stlar birgalikda bitta xonada yashagan eng yaqin do'stlar jangi bunaqasi bo'lmagan. O'zi Covington do'st bo'lish qiyin ekanda, Tyron Woodley bilan ham xuddi shunday holat kuzatildi. PR uchun hamma narsani sotadigan toifa, lekin tan olish kerak, men Covingtonni qora lima gapiradigan gaplar ham PR uchun haligi ichki oshxonani ochib tashlaydi. Lekin bitta narsasini hurmat qilaman, u gapirgan darajada deyarli ishtirok ko'rsatadi. Misol uchun Kamaru Usman bilan ikkinchi jangida ham men o'ylaymanki, haligi qaror shubhali emas. Lekin mutlaq emas. Bahsli deymiz-ku, bahsli qaror. Qanaqadir momentlarida, ayniqsa 4-5 raundlarda Covington tashabbusini olib qo'ygan edi. Shuning uchun misol uchun hozir pound for pound yetakchisi Usmanmi? Kamaru Usman. Pound for pound yetakchisi bilan 5 raund deyarli teng-teng jang olib bordimi? Demak, Covingtonni ham hozirgi kunda vazn toifasidan qat'iy nazar kuchli 10-talik ichida desak bo'ladi bir tomondan. Garchi u rasman kirmasa ham, u rasman 10-talikda emas. Darajasini aytayapman-da. Bir xillar faqat gapiradi, Covington gapiradi va qiladi. Bitta narsada Jorge Masvidalni haq deb bilaman. U bitta fikr bildirdi jangdan oldingi intervyusida aytdiki. Nega u boshladi bu gaplarni? U oldin unaqa bola emas edi. Nega boshladi? Nima uchun oilani olib chiqdi, millatni olib chiqdi, dinni olib chiqdi? Nima uchun chegaralarini buzib tashladi? Braziliyaliklarni hayvon dedi. Kimnidir xotinini gapirdi, kimdir bolasini gapirdi. Dustin Poirier bolasini gapirdi. Nima uchun qildi bu ishni? Sababi uning janglari zerikarli. Do tomosha qilib tursangiz, to'g'ri haligi shaxmat partiyasiga o'xshaydigan taktik janglar qiladi, to'g'ri oxirgacha kardio 5 raundgacha da beradi, qonli janglar qiladi. Lekin uning faoliyatida yorqin super g'alabalari yo'q. Uning faoliyatida stoykadagi ochiq janglar yo'q. O'zi tagi kurashchi-yu. Zo'r kurashchi deyishadi. Men intervyularni ko'rib chiqdim-da, hamma mutaxassislar mana shu jangdan oldin o'z fikr mulohazalarini bildirishdi va o'zi oldindan bilaman Colby'ning faoliyatini. Hammasi aytayaptiki, Colby har holda mana shu vazn toifasida eng zo'r kurashchi. Kamaru Usman ham zo'r, lekin kurash ma'nosida eng zo'ri Covington baribir. Kamaru stoykada ko'proq ochkolar to'pladi. Birinchi nima deyam, jangida ham va aynan kurash ma'nosida Colby eng zo'ri deb aytayapti. Va hammaning fikricha
agar parterga tortsa Masvidalni, Covington, Masvidalda ochkolar bo'yicha g'alaba qozonish imkoniyati yo'q. Lekin shu bilan bir qatorda Kamaru Usmonga o'xshab Masvidalni bir urib uxlatib qo'yish surprizli kam deyishyapti. A, Masvidalni yo'q, Masvidalni Covington bir urib uxlatib qo'yish ehtimoli kamroq deyishyapti. Men lazim Davron aka shu o'sha Colby Covington haqida gapirdingiz-ku, hozir o'sha kurashi, uni salohiyati haqida. Lekin uni o'sha Kamaru Usman bilan ikkita jangini inobatga olib aytmoqdasiz-da, to'g'rimi? Lekin o'sha Kamaru Usman bilan ko'plab jangchilar 5 raund o'tkazgan. Misol uchun o'sha Dos Anjos ham o'tkazgan 5 raund. Masvidal o'zi ham? Masvidal 5 raund o'tkazgan. Demoqchi bo'lganim, Covington Usmangacha kimlarni mag'lub eta oldi? Top jangchilardan. Aytaylik Tyron Woodley, Demian Maia. Yani Demian Maia ham top kiradi deb o'ylamayman-ku. Lekin o'z vaqtida kirardi. Lekin u bilan urushgan paytda unchalik anaqa emas. Pasayish yuzaga kelgandi. Cho'qqida emas. Leon Edwards bilan jang qilmadi hali. Gilbert Burns bilan, Vicente Luque bilan. Shu nuqtai nazardan baribir uni salohiyatini Kamaru Usman bilan jang bilan o'lchamagan bo'lardim men. Robbie Lawlerni. Endi u ham ancha yoshi katta edi-da, Lawlerni ham. Demoqchi bo'lganim, Masvidal bilan Colby Covingtonni hozir hamma Colby Covington yutadi, yaqqol ustunlik bilan yutadi deb e'tirof etishyapti-ku, lekin men unday o'ylamagan bo'lardim. Ya'ni Covingtonni siz yo'q, favorit deb bilmaysiz. Favorit deb bilmayman. Hozir to'g'ri, u 70% ichida emassiz, ya'ni 70% odam Colbyni favorit deb. Ulardan farqli ravishda 30% ga kirasiz. 30% ga kiraman. Endi men boshqacharoq aytgan bo'lardim. Men Masvidal yutishini xohlayman. Lekin shubha qilaman. Nega? Masvidalda tartib intizom Colbyga qaraganda pastroq deb baribir. U qanaqa tayyorlangan, qanday yondoshadi bu jangga bilib bo'lmaydi. Covington lekin atlet. To'g'ri. Covingtonda kardiosi ham zo'r. Oxir e'tibor bergan bo'lsangiz, oxiringi 5 ta jangi 5 raunddan bo'lgan. 3 tasi to'liq, 2 tasi o'sha 5-chi raundda hal bo'lgan. Bu borada aslo shubha yo'q. Kurashiga ham shubha yo'q. Kuchliligiga qolaversa, stoykada ham yomon emas. Colby Covington o'sha 1-2 raundda qafasga qadab, uni charchatib, qo'ldan toydirishga harakat qilsa kerak-ku, lekin Masvidalda o'sha kutilmagan syurprizlar bor-ku. Kamaru Usman bilan o'sha 5 raundli jangida ham takedownlardan yomon himoyalanmagandi. O'ylaymanki, bu safar ham Covingtonga u qadar takedownlarni amalga oshirishga yo'l qo'ymasa kerak va o'zining o'sha kuchli jihati udarnik-ku, yaxshi kuchli zarbalar bilan jang taqdirini hal qilsa kerak degan fikrdaman. Tezligi bor, yaxshi. Mana Masvidalni zarbasi bilan birgalikda bu qo'shiladi zarba tezligi. Masalan, bu vazn toifasi uchun ko'pchilik aytadi, Masvidalda aynan seriyalar tezligi juda ham yuqori, himoyalanish qiyin unga qarshi. Faqat tuta olish kerak. Usman chorasini topdi. U taktikani to'g'ri qo'ydi, u boksini yaxshiladi, boks murabbiy bilan ishladi va natijasini ko'ryapmiz, ikkinchi jangida nokautga uchratdi. Ya'ni Masvidalning boksidan ehtiyot bo'lish kerak, stoykasidan ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun o'z Masvidal ham taxmin qildi-yu, bu jang qanaqa kechadi? U maksimal darajada oyog'imga yopishga harakat qiladi. Bo'ldi, mana shu ssenariyni ko'rasizlar. Va bitta tarafi borki, bu jangni ular yillar davomida bitta zalda birga sparring sherik bo'lib shug'ullanishgan. Ular bilmam yuzlab sparringlar o'tkazishgan o'zaro. Ularda bir-biriga nisbatan hech qanaqangi siri yo'q. Shu ma'noda qiziq bo'ladi-da bu jang. Nima qanaqa hayron qoldirish mumkin? Men o'ylaymanki, Colbyda o'sha Askringa o'xshab tizzadan qabul qilib olish yoki kimni aytsa bo'ladi yana. Nate Diazga o'xshab zarbalar o'tkazib yuborish
bunaqa ehtimol kamroq. Chunki ular nima uchun qabul qilib olgan, bilmagan, tasavvuri bo'lmagan Masvidal tezligi haqida tasavvuri bo'lmagan ular. Yana bir Darren Till bilan jangda Manchesterda misol surpriz qilgandi, birinchi raundni yutqizgan-ku. O'zi ham nokdaunga tushgan. Keyin ochilgan Darren Till, o'zini kuchiga haddan tashqari ishonib yuborgan. Xatolarda, Askrenniki ham xato. Darren Tillniki ham xato. Endi DS'ni xato deya olmayman, chunki o'zi shunaqa u. U haliga qo'lni tushirib olib, bemalol garchilikda jang qiladi. A bu unaqa emas-ku Covington. U biladi, nima kutishni ham biladi, uslubini ham biladi. Yuz tuzilishidan ham bilsa kerak nima qilmoqchi bo'lganini. Shuning uchun agar Masvidalni g'alabaga yo'li surpriz qilish bo'lsa, Covington uchun u qila olmaydi surpriz. Yana nima qilishi mumkin Masvidal? Surprizdan boshqa. Masvidal birinchi navbatda Colby Covingtondan ko'ra juda ham ko'proq jang o'tkazgan. Tajriba nuqtai nazaridan ustun deb bemalol aytamiz. Yoshi ham katta. 30, yoshi ham 35 u 15, 50 ta jang o'tkazgan. Plus mumkin bu, yoshi 35 dan oshgan. Yo'q, yo'q. Janglar sonini aytibman. 35 ta g'alaba, 15 ta mag'lubiyat, 50 ta jang. Yoshi ham shu 35 dan oshgan. 30 34mikin? 37mikin? Hozir aniqlaymiz. Xullas, men o'ylaymanki, bu yerda Masvidal 37. 37. Covington 34, 3 yosh farq. Endi yoshni e'tiborga olsak, Glover Teixeira chempion bo'ldi, deyarli 40 yoshda. Endi uni vaznida tezlik kerak emas-da. Yarim og'ir vazn toifasida u nima qiladi? Bitta o'sha olsa yotqizadi, bo'g'adi, bo'ldi. A bu yerda stoykada kerak tezlik. Ya baribir yosh 40 ga bordi-ku. 40 ga borgandan keyin endi 37 yana kim bor? O'zi sezgan bo'lsangiz, boksda ham shunaqa-ku. Misol uchun super og'ir toifadagilar 38 ta o'rtacha yoshi 38 ligacha borishadi, yaxshi darajada yetib borishadi. Yengil vazn toifali bokschilar 33-34 dan keyin oldingi darajasini hattoki haligi kardio qirol hisoblangan Manny Pacquiao'lar ham 32-33 yoshlardan keyin pasayish bo'lgan bo'ladi. Mag'lubiyatlar boshlangan. Shuning uchun ya endi Masvidal hali kuchi bor. Demak siz 70% tarafdasiz. Aytayapman-u, Masvidalga ozgina muxlisligim bor. Uning o'sha yorqin jangchi ekanligi, zerikarli jang qilmaydi. Men sharhlovchi sifatida, mana o'zingiz ham sharhlovchi sifatida o'zingiz sinadingiz. Misol uchun sizni sharhingizni boyitib beradigan jangchiga nisbatan simpatiyangiz paydo bo'ladi albatta. Sizni jang sharhingizni zeriktirib, boshdan oxirgacha haligi himoyaviy jang qilib, faqat bir-birini ushlab turgan jangchiga nisbatan hurmatingiz pasayadi. Chunki u sizning ishingizga ta'sir qiladi. Shuning uchun men Masvidalni yutish tarafdoriman, biroq solishtiryapman-da. Covington ambitsiyali jangchi. Masvidal bemalol xo'jaroq. Yutsa yutib qo'yadi, yutmasa bo'pti, yutqizdim deb ketadi-da. Covingtonda bosim ham yuqoriroq. Covington ko'p gapirdi-yu. Ko'p gapirdi. Bir Mahmudjon degan bloger ukamiz ajoyib o'xshatish qildiki, bilagidan-da chakaga baquvvat bo'lgan ikki jangchini to'qnashuv deya ta'rif berdi. Darhaqiqat har ikkisi nafaqat oktagondan tashqarida ham juda ham ko'p gapirishadi. Shu jangdan keyin ular o'rtasidagi nizo borasida qanday fikrdasiz? Yaxshi bo'lib ketadimi? Nizo bo'yicha hozir aytaman, lekin bitta narsa, Jorge ko'p gapirmaydi. U javob beradi. U gapirsa keskin gapiradi. Lekin doimiy trash talking tarafdori emas. Ko'p intervyularni eshitganimda men mediaga chiqish qilishni yomon ko'raman. Lekin hozir menga nisbatan qiziqish oshganligi sababli so'rashganda ochiq javob beraman deydi-da. Xo'p, endi savolingizga kelsak, do'stlik dedingiz-a, do'stlik o'sha o'rtasidagi nizo do'stlikdan dushmanga aylanishdi. Endi ushbu jangdan keyin dushmanlik davom etadimi yoki hani urushib tanishsa yaxshi bo'lib ketadi, qalin bo'lib ketadi degan bir ibora bor-ku bizda. Yoki shu bilan orani ochiq qilishadimi?
Endi qo'l bersa kerak bir-biriga jangdan keyin. Kimdir yutqizgan bo'lsa, yutganini tabriklasa kerak. Lekin butun do'stlashib haligi hamma narsani unutib naqa bo'lmasa kerak. Tushunadim. O'zi Covington xarakteri shunaqa ekan-da. Misol uchun Usmonga ham yutqazdi, oktagonda borib bir nimalar deb quchoqlab, do'stona ham "Maladez yutding" deb yaxshi gaplar gapirdi. Chiqqandan keyin umuman boshqa gap gapirdi. "Men yutdim, u nohaqli. Gapirding-ku, tabriklading-ku" desa, "Yo, endi bu jangdan keyingi emotsiyalar, biz sportchimiz, oktagonda 5 raund birga jang olib bordik. Men o'sha narsani hurmatini qilishim kerak" deb chiqib ketdi vaziyatdan. Bu yerda ham shunaqa bo'lsa kerak, kim bilsa. Keling, Davron aka, muxlislarga UFC 272 turnirida kimlar jang qilish haqida biroz to'xtalib o'tamiz. Ya'ni juftliklarni, to'liq juftliklarni eslatib o'tamiz. Erta prelim kartdan, xo'p, Dustin Jacoby, Mikhail Alexichuk, Devonte Smith, Ludovic Klein, Jessica Ai, Manon Fiore, Tim Elliott, Tiger Ulanbekov hamda Brian Kelleher, Umar Nurmagomedov. Ushbu jang ham muxlislarimiz diqqat e'tiborida bo'lishi aniq, Davron aka, sababi o'sha Brian Kelleher bilan hamyurtimiz Saidyoqub Qahramonovni jangi bekor qilingandi, hamyurtimizda koronavirus aniqlanganligi uchun. Umar Nurmagomedov bilan esa jang qilgan. Aynan Saidyoqub Qahramonovni ehtimoliy raqiblari deb aytsak bo'ladi. Xo'p, prelim kartdan yana Maria Agapova, Marina Moros, Nikolaya Negumeriano, Kennedy Nzechuku, Marina Rodriguez, Yan Sio-Onan, Jalen Turner, Jamie Mallarki qarama-qarshiligini kuzatamiz va asosiy kartda xo'p, og'ir vazn toifasida Sergey Spivak Greg Hardyga qarshi, yarim o'rta vazn toifasida Kevin Holland Alex Oliveira'ga qarshi. Kevin Holland yarim o'rta vazn toifasida o'z omadini sinab ko'rar ekan. Aslida o'rta vazn toifasida harakat qilardi. Xo'p, yarim yengil vazn toifasida Edson Barboza Bryce Mitchellga qarshi oktagonga ko'tariladi va ikkinchi markaziy jang Rafael dos Anjos hamda Renato Maicano. Markaziy jang esa barchaga ma'lum, Colby Covington Jorge Masvidal. O'zi bu kechada hozir qarab yodimga tushdi. Aljamain Sterling bilan Petr Yan revansh bo'lish kerak edi. Jarohat sabab yana kechroqqa surildi. Ana o'shanda dahshat bo'ladi. Markaziy jang. Markaziy jang qaysi biri bo'lardi? Sterling yan bo'lardi. Sterling chempionlik maqomiga ega jang bo'lardi. Keyin yana bitta narsani eslatib o'tish kerak. Aleksandr Volkanovskiy, Max Holloway 3 jangi ham mana shu anaqada bo'lib o'tish kerak edi. Bu ham bekor qilingan edi. Meni qiziqtirayotgan yana bir to'qnashuv bu Barbozani Bryce Mitchell bilan jangi. Barboza eski jangchilardan, ushbu vazn toifasining eski nima deydi, ustunlaridan deyishimiz mumkin. Lekin orada bitta pastroq toifaga tushib yana qaytib chiqdi. Bryce Mitchell esa talantli deyishadi. O'zim ham tomosha qilganman haligi The Ultimate Fighter'da qatnashgandi Bryce Mitchell, zo'r qatnashgan. Xullas, bu jangchini men o'ylaymanki, Barbozaga qarshi imkoniyati yaxshi va Barboza unga raqib qilinayotgani bu shuni anglatadiki, sekin-sekin uni ham reytingda tortishmoqchi. O'zi umuman Habib tugatgandan keyin, Conor jarohat olgandan keyin, Tony Fergusonning davri o'tib, mag'lubiyatlarga uchragandan keyin bu vazn toifasi qanaqadir bir pasayadimi degan xulosalar kelgan edi. Yo'q. Qaytaring yonib yotibdi, da'vogarlar juda ko'p, misol hamma e'tirof etadigan o'sha chempion Oliveira, birinchi da'vogar Geji, Islam Makhachev, Dustin Poirier, bu hali elita deylik, Dariush, elitasi desak, bu yoqdan Dariush yaqinlashib kelmoqda, Fiziyevning imkoniyatlarini yuqori baholashyapti, talantlar juda ko'p, da'vogarlar juda ko'p, o'sha raqobatli vazn toifasi degan maqomini ushlab qoldi-da, qoyil qolish kerak. Spivak Hardychi. Spivak Hardy. Men to'g'risini aytganda Hardy'dan ko'proq narsa kutgan edim. Boshida chiqqanda nokautchi bir vahima bilan chiqib kelganda normal jangchilarni hammasiga yutqazib chiqdi-da. Shuning uchun men Hardy'ni hozirgi kunda jiddiy qabul qilmayman. Hardy chempionlikka bir. O'zi aslida har ikkisi ham biror bir katta narsani beradigan jang emas, ikkala jangchi ham.
Shunday. Baribir og'ir vazn toifasiga qiziqish yuqoriroq bo'ladi. Kimdir-kimdir nokaut. Endi Spivak kurashchi-ku. Spivak dzyudochi. Spivak misol uchun o'sha parterga tortib bo'g'ib qo'yishga harakat qiladi, Hardi uni nokaut qilmoqchi bo'ladi. Bu yerda hammasi tushunarli. Qaytangi haligi Tagir Ulanbekovning jangi yoki Umar Nurmagomedovning Kelleherga qarshi jangi menga qiziqib, Kelleher hatto Umarga qarshi jangdan oldin Konorga murojaat qildi-yu. Kebirga tayyorlanam, meni tayyorlagan Umarga qarshi jangga deb qiziq bo'lgan PR yurish qildi, lekin Konor bunga reaksiya bildirmadi. Rafael Dos Anjos bilan Fiziyevning jangi qanaqa bo'lgan bo'lardi? Sizning nazaringizda kimning imkoniyati yuqori edi? Dos Anjos bari tajribali, ko'proq ekstremal vaziyatlarga tushgan, Fiziyevda hali unaqasi bo'lmadi-da, og'ir ali qonli oxirgacha janglar unaqasi bo'lmadi. Agar Fiziyev o'sha o'zining g'alati lekin chiroyli zarbalari bilan uni tezkor nokautga uchrata olsa, yutishi mumkin edi. Agar jang oxirgacha davom etadigan bo'lsa, Dos Anjos tajribasi evaziga yutishi mumkin deb hisoblayman. Anosta Arsenali ham boyroq edi-da, uni o'sha kurashi, o'ziga xos jiu-jitsusi yaxshi rivojlanganda Fiziyev haqiqiy toza tay bokschi. O'sha Tiger Muay Thai'da mashg'ulot o'tgan, asosan o'sha g'alabalarini, oyoq-qo'l zarbalarini. Keyin Dos Anjos bitta kamchiligi, u ham o'sha haligi dejurni jangchiga aylanib qolganda, kimga raqib topib qolishmasa, o'sha Dos Anjosni chaqirishadi. Yoshi ham yengil toifa, og'irroq toifaga ham chiqib keldi-yu, yarim o'rta vazn toifasiga chiqdi, qaytdi. Unaqa yondoshuv bu pul ishlash motivatsiyasiga qarab ketyapti-da uniki. Shunchaki bu oldingi orzu havas ambitsiyalari yo'q menimcha Dos Anjos. Fiziyevda bor, Fiziyevda bor. Yana markaziy jangga qaytsak, Covington Masvidal jangi g'olibi kim bilan oktagonga ko'tariladi? Navbatdagi jangi kim bilan bo'ladi deb o'ylaysiz? Mana shu qiziq masala, chunki Kamaru Usmonda hozir qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q. Ikkita, ikkalasini ham 2 martadan yutdi. Nima keragi bor unga ular bilan jang qilish degan savol tug'iladi-da. Endi Hamzat Chimayevning tobora yaqinlashib kelayotgani va Gilbert Byornsga raqib bo'lgani, Byornsni yutsa aniq to'plarga qo'shiladi. Balki Chimayev Usmon jangini tashkil qilish bir ma'nosi bordir deb o'ylayapman. Chunki Chimayev yosh bo'lgani bilan, yaqinda chiqib kelgan bo'lgani bilan yulduzlik darajasi ancha oshib ketdi uni. Yulduzlik darajasi bo'yicha masalan, kamida Gilbert Burnsdan baland, kamida. Masalan, Colbylarga ham yaqinlashib qoldi. Hali uni Colby bilan hisob-kitobi bor. Hatto men o'ylaymanki, bu jang g'olibi bilan Hamzat Chimayev uchrashsa kerak. Agar Byornsni mag'lubiyatga uchratsa, agar Colby Masvidalni yutsa, aniq UFC qiladi ular o'rtasida. Chunki Colby gapirdi. Haqorat qildi. Onasini ham gapirdi. Senga shunaqa ismni oning qo'yganmi deb. Endi chechen millatiga mansub yigit anamcha oriyati uchun buni e'tibordan chetda qoldirmasa kerak. UFC esa umumiy vaziyatni e'tibordan chetda qoldirmaydi va ular o'rtasida jang tashkil qiladi. Ammo Masvidal yutadigan bo'lsa, Masvidal bilan Chimayev o'rtasida hech qanday konflikt yo'q. Shuning uchun Hamzatni Masvidalga qarshi qo'yish riskini qilmasa kerak. Unda Leon Edwards bor-ku bu yoqda. Edwards, men unutaman-da Edwardsni, chunki u ham boyigidek zergarli jangchi. To'g'ri. Demak, ularni fonida. Agar Masvidal g'alaba qozonsa, Leon Edwards bilan. Yo'q, o'zi Leon Edwardsga va'da qilishgan-ku chempionlik jang. Demak, meni taxminim Usman Edwards, Covington Chimayev. Covington Chimayev. Keyingi yurish. Masvidal g'alaba qozonsa-chi? Endi meni taxminim bo'yicha yutqazadi. Yo, mayli, keling, Masvidal g'alaba qozonsa. Masvidal g'alaba qozonadigan bo'lsa, Masvidalni Edwards bilan qo'yish kerak. Edwards bilan? Ular bir-biri bilan urushib ketgan-ku ko'chada. Masvidal yutsa Edwardsga qo'yishadi, Kamaru Usmonni birdaniga Chimayevga olib chiqishadi. Men shunday qilgan bo'lardim. Matchmaker bo'lganimda men shunaqa qilgan bo'lardim. Chimayevni olib qo'yardim hozir, vaziyatni kuzatardim. Covington yutdimi, Covingtonga qarshi Chimayevni qo'yardim. Masvidal yutdimi, Masvidalga qarshi Edwardsni qo'yardim.
Bu variantda Chimaev chempionlik jangiga chiqadi. Narigi variantda Edwards chempionlik jangiga chiqadi. Balki Dana White ham shunaqa fikrlayotgandir. Ehtimol. Narangi endi professional boks olamiga ham biroz e'tibor qaratsak, hozirgi kunda eng dolzarb mavzu bu o'sha og'ir vazn toifasidagi Tyson Fury hamda Dillian White qarama-qarshiligi. Bu jang haqida qanday fikrdasiz? O'ylaymanki Tyson Fury yaqqol favorit, hamda Dillian White yaxshi da'vogar sifatida, majburiy da'vogar sifatida WBC reytingidan ko'tarilib keldi. Ko'pchilik Usyk bilan Fury jangini kutgan edi, biroq bilyapsiz, hozir Usyk jang qila olmaydi. Hozir boksdan biroz ma'lum bir vaqtga uzoqlashgan. Dillian White esa yaxshi formada, u g'alabalar orqali erishdi bu jangga. Endi har doim xavfli, puncher har doim xavfli. Biroq bilmadim, White qanaqangi taktika qo'llayaptiki, mana matbuotdan jumanaga kelmadi. Nima xohlayapti, nima maqsadda qildi, o'shandan beri hali intervyu ham bergani yo'q. Fury o'z uslubini, mana Furyni ketaman degani hayron qoldirdi. Unaqangi ketadigan yoshda emas. Oldingidek haligi semirib ketib, mashg'ulot qilmasdan, ichkirlik va boshqa narsalarga berilib ketgan davri emas, yaxshi formada. Nima uchun ketaman deyapti? Endi izohladiki, sog'lomman, pulim ko'p. Yoshman, o'zim uchun yashagim kelyapti deb. To'g'ri fikrlash bir tomondan, boshqa taraflama shuncha muxlisni o'zingizga bir e'tiborini qarata olding. Shunchasi seni kutadi janglaringni va sendan kutilayotgan janglar bor hali. Masalan, shu Aleksandr Usikka qarshi jang, balki o'sha Deontay Wilder bilan sahifa yopilgandir. Bu yerda Joshua bilan jang varianti ham bor. Tan olish kerak, hozir baribir kamarlar soni jihatdan emas, sifati jihatdan Tyson Fury og'ir vazn toifasi qiroli. Albatta. Son jihatdan Usyk. Ammo kim ayta oladi hozir Tyson Furydan zo'r bokschi bor deb? Masalan, men ayta olmayman. Demak, Aleksandr Usyk Fury darajasida emas hali. Yo'q, darajada emas gap. Erishgan natija bo'yicha. Usyk endi ko'tarildi, mana endi chempionlikka erishdi. Tyson Fury Deontay bilan qarama-qarshilik borasida qanaqa fikrlaysiz? Men shu qarama-qarshilik kutgan edim, to'g'risi. O'shanda savollar qolmasdi. Chunki Anthony Joshua da ham shu kamarlar bo'lganda, negadir Joshua bilan jang negadir emas, shartnoma sababli bekor qilindi-yu. U shartnomada revanshga rozilik bildirib qo'ygan, Deontay Wilder ortga chekinmadi, yana jang qilishga majbur bo'lishdi. Shuning uchun men kutgan edim. Chunki Tyson Fury pishdi, hamma kamarni olish uchun pishib kelgan edi, Joshua'ni ham yutish ehtimoli katta edi. Usyk masalasi bu qiziq masala. Chunki Deontay Wilder ko'pincha qanaqa yutqizardi? Dastlabki raundlarda Deontay ustunlikka erishardi, zarbalar berardi. Fury o'sha bo'ron ostidan chiqib kelib turib, Wilder charchagandi, nafas ola og'irlashgan paytda keyin ishga kirishardi. To'g'rimi? To'g'ri. Ikkala jangida ham shunaqa bo'lgan. Usyk qanaqa jangchi? U kardiosi yaxshiroq, u yengilroq, u tezkorroq, umuman boshqacha uslub. Oyoq harakatlari ajoyib, yaxshi footwork. Bu yerda ssenariy umuman boshqacha ketishi mumkin. Shuning uchun Fury favorit deyman. Fury ayni vaqtda mana shu toifaning eng zo'r jangchisi deyman, lekin uni yutishi mumkin bo'lgan bokschilar orasida men Aleksandr Usykni ko'raman. Shunchaki teparoq deyotganimga sabab og'ir toifadagi erishib kelayotgan natijalari janglar darajasi. Usykka hech qanday shubham yo'q. Ammo ayni vaqtda Fury yuqoriroq darajada. Shunarda ularga raqobatchi sifatida kimlarni ko'ryapsiz? O'sha o'sib kelayotgan yosh og'ir vazn toifasi vakillarini. Bahodir Jalolov. Bahodir Jalolov aytadi. Murat Gasiyev, o'sha xorvatiyalik Hrgovich imkoniyatlarini qanday baholagan bilasiz? Endi yolg'on bo'lmasin. Men ularning oxirgi janglarini ko'rmadim. Shuning uchun ko'rmagan bokschining imkoniyatini baholamagan bo'lardim. Agar shunaqa
vaziyat bo'lsa ki ular ham da'vogarga. Endi ko'rmaganimga sabab ham bor. Translyatsiyalar bo'lmayapti-ku deyarli. Aktiv translyatsiyalar yo'q, ko'rish imkoniyati yo'q. Fury'larni ko'ryapman. Nima qilib bo'lsa ham qidirib topib, Joshua, Fury, Wilder, Usyk ishtirokidagi janglarni toplarini ko'rmasdan iloji yo'q. Shu ular haqida fikr bildira olamiz. Ko'rmaganlarim ko'rganmi oldingi janglarni, lekin hozir qanday formada? O'shani ko'rgan holda fikr bildirish mumkin. Demak, qadrli do'stlar, YouTube kanal kuzatuvchilari, bugungi dasturimiz shundan iborat edi va o'ylaymizki, keyingi katta janglar oldidan ham sizlar bilan shu tarzda ko'rishish nasib qiladi va bunga umid qilamiz. Daronaga katta rahmat. Sizga rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.